Buxoro avtomobil bozoridan zo'r mashina topdim sizlar uchun. Hyundai Santa Fe 205, eng fulli. Buni qaranglar. To'rtta yangi yumshoq balonlar qo'yilgan. Panorama lyuk, бесключевой доступ oldingi eshikda. Oynalar полный электропакет, сиденья память lari bor. Сиденья lar полный перфорационный кожа, обдув, обогрев ishlaydi. Xo'sh, мультируль, joystiklarda avtomat коробка, mana barlari ham kenggina, monitorlari, tablolari mana порог lari ham qilib qo'yilgan. Bu eng fulli. Orqaga ham mana konditsionerlar ishlaydi, обдув, обогрев bor. Panorama lyuk. Mana. Orqaga ham защитник lar qilib qo'yganlar, удар lar uchun. Orqadan kelib uradigan mashinalar удар bo'lsa, nimalari bor, защитник lari bor. Oldin тонировка разрешения lari ham bor dedilar. Экономичный. Экономичный motor. Aka, buni yil nechi? Yil nechi? 21. 21 yil. Yil. 7 места lik panorama tom, самый fulli. 2,5 Eng motor fulli. Атмосферный. 2,5 motor атмосферный. Qancha deyapsiz buni? 33 ming deyapmiz. Obunachilarimiz kelsa, sizlarga deb qo'rqmasdan 32 ming beramiz. Eng Bizdan nomimizdan kelsangiz, 32 mingga beraman deyaptilar. Zo'r narx bo'ldi. Telefon nomer? 50lik 50lik 009 009 60 17. 60 17. Bemalol, akajon, kelib bosib yorsangiz bo'ladi. Bitta подарка ga otangiz olib bersangiz ham zo'r bitta katta biznesingiz, ishingiz bitib ketadi savobga. Zo'r biznesingiz, ishingiz bitmayotgan bo'lsa, bosib yorsangiz, zo'r narxda 32 mingga mana eng full 2.5 ni атмосферный motor. Bosib yorsangiz bo'ladi.